Kommunal muammolar bugun aktuallik darajasi yuqori ekanligi hech kimga sir emas. Biroq bu safargi murojaat avvalgilaridan biroz farq qiladi. Tumandagi xonadonlarni noreal qarzdorlik asosida gazdan uzib qo'yish holatlari, boz ustiga ular amal taqal kimdandir qarz olish evaziga pulni to'lashsa ham gaz yoqilmayotganidan shikoyat qilishmoqda. Yaxshisi ularni o'zidan eshitamiz. Yangi schyotchikni qo'yib ketishdi. Hech qanaqa akt yo'q, pasport yo'q, sertifikat yo'q. Qo'yib ketishdi de, oradan 3-4 oy o'tgandan keyin o'zidan o'zi qarzdorlik paydo bo'lyapti. Yechgan shuchchini bu mobaynida kimdir saqlab qolgan, kimdir tashlab yuborgan. Endi o'sha shuchchini topib kelsang, seni qarimiz bo'lmasa yo'q. Butun xalqqa qarzdorchilik juda ham ko'payib ketdi. Sovuq uylarimiz, kasal bo'lib yotdi bolalarimiz. Hozir xo'jayiniga chiqsa, xo'jayini yo'q. Necha kundan beri gaz yo'q? Bir haftadan beri shuchchi 00 qilib shuchchi o'rnatib ketishdi. 700 ming qarzdorlik kelyapti. Kelib hozir kim hal qiladi? Hech kim xalqqa bera olmayapti shuni. Oylik olib yotibdi shular bekordan bekor. Ishlayotgani yo'q bular. Na bir xalq bilan chiqib gaplashadigan bitta marti yo'q. Mamatda mana 200 ta odam ovora shun bilan. Hamma kvitansiyalari turibdi. 19-yildan shoqqa tekshirib ko'rdi turibdi. Mipli. Hammasi tarqab ketdi. Endi to'laysizlar deyapti. Yonmagan. Qachon yonadi endi buni? 500 ming qarzni qayerdan to'laymiz? Viloyat gazdan ancha katta qarz bo'lgan. To'lay bo'yicha. Shuni qarqlarga chochib tashlagan ular. Tushundingizmi? Kimdir kompyuter ularga hali uchrasha olmadik. Hali yarim soat, 1 soatda bitta odam qabul qilyapti. Meniki 00 bo'lgan. Mana 00 qilib ketganman. 00 pul 380 ming pul ham to'laganman. Oxirgi to'laganim. Yanda kelib to'lab ketganman. Mana 200 ming pul to'lab ketganman-da. Hozir o'chirib qo'ydi. Bugun ertalab 500 ming pul tashadi. Kechqurun 2 da o'chirgan. U kechqurun 2 da kim u AGVga qaraydi? Portlab ketsa-chi? Zaharlansa-chi kimdir? Pul tashagandan keyin yoqamizda va'da bergan edi. Mayli, men oshig'i bilan tashadim hozir. Qarzimda ham yoqishmayapti. Yoqilgani yo'q. Uda qari odam bor, boshqa bor. Endi elektr qo'yamiz, pajar bo'ladi deydi. O'chirdi, o'tib ketdi umri. Mana meniki davlatda eski uchuvchimdi, mana ko'ringlar mana. 3 million davlat ham bor mana. Eski uchuvchimdi. Kecha yaqinda gazimni o'chirdi, yana 2 million so'm pul to'lab gazimni yoqdim. Noiloj chaqalog'im borligidan to'ladim men buni. Endi hozir kelyapman bu yerga o'chirdi. Juma kuni ham kelganman bu yerga. Rasa o'rgarchilik bo'yapti mana. Eski uchuvchimda 3 million bor, o'tkazish kerak buni menga. Bu yangi uchuvchini majburlab qo'yib ketdi. Bugun kechqurun qarasak, yozib o'chgan. Uchuvchini olib qarasam 500 ming qarzim bor ekan. Qolgani qayerdan kelyapti qarz? Havoda yo'q. Oldingi odamlar ilib ketgan boshqa deydi antga borsa. Mas'ullarga uchrasha oldingizmi? Hali uchrashmadim. 3 kundan beri kelyapman, juma kundan beri. 1800 ming pulimni o'tkazmagan ekan. Hozir pochta o'tkazmayapti. Pochtada mamit tizim ishlamayotganmish. Yozuvchi munis tizim ishlamayapti dedi. Hozir pochtaga kirsam. Davlatga to'ladi, lekin pul o'tmagan. Bularga kelsa hozir borsa prokuraturaga bor. Bir oy bo'ldi, ariza yozgan prokuraturaga. Nimaga MIPga to'laysan, nimaga pochtaga to'laysan dedi. O'sha paytda MIP xodimi yiqqanmi pulni? Yosh bola bor. Mana xo'jayinga o'tiribmiz. Nimani sabab qilib ko'rsatishyapti? MIP yozganmi? Mana shuchchigim, mana to'lov qog'ozlarim hammasini to'laganman. Nima qilishga hayronman. Qayerga borishni bilmayapman. Biz ko'p sonli aholi muammolarini tinglaganimizdan so'ng hali otangga, hali onangga bor deya odamlarni sarson qilayotgan tuman gaz ta'minoti rahbari bilan uchrashishga qaror qildik. Biroq rahbar xonasiga chiqqanimizda u ishda emas edi. Bir necha borlik urinishlarimizdan so'nggina bog'lana oldik. Yoshlar telekanali jurnalistiman. Tumanda istiqomat qiladigan aholi murojaati bo'yicha kelgandik. Bizda murojaatnoma bor. Ha. Bo'lmasam xoningiz oldida kutib turamiz. Mana shu murojaat bo'yicha savollarimiz bor edi. Rahmat, salomat bo'ling. Necha kundan beri gazingiz yo'q? Bir hafta bo'ldi. Bir hafta 10 kun tashlandi. Pul to'langan, hali pulni o'tkazmagan joylar ham bor edi. Ana o'shalar bilan Mamutda 3 million deyapti. Men unga qattiq beraman. Mamuni o'zini zo'rga yo'q. 306 ming berib olaman. Mana buni 5-chi marta. Bitta odamga kirishga 5-chi o'rindan birdi. Oyligi ishlasa, bo'sh emas edi. Faqat gaz bilan svetga to'lab o'tirmaymiz-ku. Nevaralar suvda qotsa, ertaga kasal desa, bizaga pul beradimi? Qattan kelayotganiga hayron bo'lsa, yo'q, qarzni to'laysanlar deb mana olib o'tir qarzimiz va siz qarz yo'qlar ham turibmiz. Har yili tirpisani pulini naqdini olishadi. Keyin yanvar, fevral oyida hammaga bo'lishadi. Bu haqiqat. Endi MIP
qarzdor qilishyapti de, MIFga ham gazni raygaz bergan. Raygazsiz MIF puli olmaydi hech qachon. Normada beradi, normadan ortig'ini ham raygaz bilan oladi pulini. Tushundinglarmi? Azgina xalqni ham o'ylasin. Bir haftadan bir shunday varam bilan kelaman, tashlashga odamim yo'q-da. Kelaman, ketaman. Ariza yozib kelganmiz. Respublikanskiy prokuraturaga borganmiz, ovora bo'lib. 6'da ketdik, mashta 9'da kelib 6'da ketdim. Hech kim bizga qaramadi. To'laysiz shu qarzni dedi, qo'limizda yo'q o'sha pul. Qurvoylik ishlaymiz. Biz rahbarning so'zlariga ko'ra, u kishini kutdik va belgilangan vaqtda intervyu olishga erishdik. Xo'p, SMS kamida 3 kun oldin jo'natiladi. 3 kun ichida yana gaz yoqib qo'yishadi bular. O'zi masalan, o'sha 500 ming qarzligi bo'lsa, 530 ming kecha borib qolishini. Bular keldi 500 ming to'lov qilishyapti, 500 ming to'lov qilgandan keyin bularga ochilmaydi bu. To'sib berilmaydi, kod kelmaydi. Oldindan to'lov o'tgandan keyin 4 ta raqamli SMS keladi. 8 ta funksiyani bajarilgandan keyin ochiladi. Ochish jarayonidan ko'p xatolik qilib qo'yishyapti. Yoqishdan oldin barcha jo'mraydik gazdan yopib chiqish kerak. Yana qaytadan yopadi bu, blokirovka qilib qo'yadi. Mana o'sha uchun barcha jo'mrayni yopib qo'yib, keyin 8 daqiqa kutib, kutgandan keyin ochish kerak gazni. Shu vaqtda ochib yuborishyapti, bo'lsa noto'g'ri kod terib yuborishyapti. Uning uchun texnoparkdan bizga xodimlar chaqirib turib, noutbuk orqali ochib beryapti. Ortiqcha qarzdorlik bo'yicha qanaqa izoh bera olasiz? Belgilangan summadan ham oshiqcha qarzdorlik ham kelgan degan murojaatlar ham bo'lgan. Iste'molchining hisob raqami bor, o'sha hisob raqamida ham bironta qarzi o'zgarib ketib qolgan bo'lsa, u boshqa odamni iste'molchiga o'tib ketadi. Keyin uni biz tahlil qilib, haqiqatdan ham o'tib boshqa o'tib ketgan bo'lsa, qaysi ismol tushib ketgan bo'lsa, uni olib, bularni raqamimizga qo'yib beraveradi o'zining hisobiga. Tushunmovchilik qaysi holatda 100tadan bittada kuzatiladi, balki 1000tadan bittada kuzatiladi, lekin ko'chadagi olomon sonidan ko'rib turmaski, hammasi ham balki qanaqa yanglishmovchilik orqasidan kelib chiqadi. Yo'q, bu asosan masalan to'lovga turishdi, yanglishmovchilik bo'yicha boshqasi bo'yicha men oldimga chiqishyapti, men ko'rib chiqolmadim uni. MIF xodimlari bazaga pulini qaytarishganmi? Berilgan javoblardan to'liq qoniqmaganligimiz bois Toshkent tumani hokimiyati tomon yo'l oldik va tuman hokimidan ushbu muammo yuzasidan izoh so'radik. Gaz yetkazib berish bo'yicha aholining e'tirozi to'g'ri bugungi kunda, lekin Toshkent tumanida 100% abonentlarga Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan elektron shotchiklar qo'yilgan. Bugungi kunda Toshkent tumanida 1-yanvar holatiga 145 milliard debitor qarzdorlik mavjud. Demak, bu kungacha elektron shotchiklar qo'yilgancha juda katta haqiqatda o'g'irlik bo'lgan. Mana elektron shotchik qo'yganimizdan keyin hamma uchot o'z joy-joyiga tushyapti. Bundan bilsak ham bo'ladiki, ya'ni hozirgi xalq pul to'layotganlar 1 million, 2 million, 3 million, 5 milliongacha pul ko'tarib hozir to'lashyapti. Elektron shotchik qo'yilgandan keyin qarzdorlik 22 milliardga kamaydi. Hozir qarzi bo'lgandan keyin avtomat gaz o'chayapti. Hamma to'layman deb kelganda to'lov qabul qilishga ulgura olmayapti. Shu nuqtai nazardan hozir bankdan biz sayyor kassalarni tashkillashtirdik. Xalq banki 4 damasda mahallalarga xalqqa yengil bo'lishi pul undirish choralarini ko'ryapti. Norozichilik nimadan kelyapti? Demak, pul to'lagandan keyin gaz inspektori borib yoqib berish kerak yoki o'tdi 10tami 15ta operatsiya qilish kerak. Oldin majburiy ijro undirardi pulni. Xalq majburiy ijroga to'lagan pullari bu yerda kompyuterda chiqmagan hollari ham bo'layapti. Xalq qo'lda kvitansiya turibdi, lekin kompyuterda hali yopilmagan. Demak, bu bo'yicha gazchilar o'zi prokuraturaga berib, bu yo'nalishda tergov ishlari ketyapti. Viloyatdan hamda respublikadan qo'shimcha odamlarni chaqirtirdik. Bu menimcha 2-3 kunda bu ajitash o'tib ketadi. Berilgan va'dalarga asoslanib umid qilamizki, bir necha kunda odamlar xonadoniga gaz qaytadi. Biroq asossiz undirilayotgan pullar, yo'q joydan yozib tashlangan qarzdorlik kabi masala hali hamon ochiq qolmoqda. Bu borada faqatgina oylikni oylikka yetkazayotgan oddiy xalqqa sabr tilashdan boshqa ilojimiz yo'q. Mutasaddilar esa ushbu efirdan so'ng yo bildim deb tutilishadi, yo bilmadim deb qutilishadi. Mehribonim Muhsin va Ulug'bek Ulug'murodov. Yoshlar